Imtihonga borganinglarda 5 sekund turadigan joyinglar bor. Bu qayerda ekan? Startdan mana chiqib kelayotganinglarda пешеходный дорожка da, shunda 10-15 gacha sanab turaverasizlar. Undan tashqari, poyezd yo'li kesishmasiga borganinglarda, o'sha stopda to'xtaganinglar, stop chizig'idan 1 metr qilib to'xtaganinglarda. Keyingisi, аварийный situatsiya bo'lganda аварийка ni yoqib to'xtab turishinglarda 15 gacha sanaysizlar. Va to'rtinchisi, параллельный парковка, yon парковка ni qilayotganinglarda oldi balon va orqa balon сплошной, o'sha sidirg'a oq chizig'i bosib turganida o'ng baloninglar, shunda 15 gacha sanaysizlar, undan keyin harakatlanasizlar. Agarda 15 gacha sanab harakatlanmasanglar, unda sizlarga 25 ball jarima beriladi.